Ko'ryapsiz, Glamour oteli. Xo'p, mana shu orqamda turgan Glamour otelini sizlarga judayam Bookingdan ancha arzonga olib beraman. Eng фишка si, buni shundoqqina dengizni yonida, dengizni sevadiganlar uchun judayam zo'r. Давайте man sizlarga hozir xonalarni ko'rsataman. Xo'p, bu ikki kishilik double room, ko'rishingiz mumkin. Shundoqqina dengizni yonida. Xo'p, bu yoqda санузел qismimiz juda ham аккуратный. Bu yoni ham shunday yozib, uchinchi kishi yotsa bo'ladi. Xo'p, keyingi xonani ko'rsataman. Xo'p, bunisi ikki kishilik санузел lari, ko'rishingiz mumkin, televizor, холодильник, hamma narsasi bor. Bu ham прямой dengizga qaragan sirkechi. Xo'p, bitta terrasasini ko'ramiz. O'zini mana bunaqa terrasasiga ega, shundoqqina dengiz ko'rinib turadi. Ko'rishingiz mumkin. Такой аккуратный, butun 360 gradus ko'rinib turadi. Akalar, agarda kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Xudo xohlasa, juda ham chiroyli narxlarda qilib beraman.